Ko'rishdan вообще u bolaga farqi yo'q ekan. Bolaga ham, qizga ham, klonga xullas. Umuman farqi yo'q ekan. Do'stlar, hamma yoqdan tikilyapti. Tushundim, do'stlar, albatta qo'rqinchli bo'lyapti u video va u bola bilyapti o'zi bizni. Menimcha, men o'ylayapmanki, u darknetlardaligisi. U gapirmayapti. Faqatgina bizni ruhan mana shu miyamizga o'tirib olib azoblayapti u bizni. Mana shu yuragimizni haligi qilib qo'yapti, xolos, unday haligi qilib qo'rqitib bizni, do'stlar. U вообще qanaqadir bizga haligi подсказка lar berib, u gapirmayapti, просто u нереально mana shunday qochib turib beryapti yo bo'lmasa haligi o'zi soqol, o'zi basharasi ham вообще haligi ekan, do'stlar. Shuning uchun shunaqa mehnatimiz uchun layk bosib qo'yinglar. Ha, olyapmizmi o'zi? Bo'ldi, ketdik, operatorimiz keldi, olamiz, ketdi. Вот, давайте, давайте, o'chib olaylik, давайте, ketdik. Сохраним. Voy, брат, boring, keting, iltimos, брат, yuragim. Холодильник ni ochib, sabzi. Брат, холодильник ni bo'shatib ketyapti, брат. Холодильник bo'shatib ketyapti. E, брат, yoping, брат. Kallangiz ishlaydimi sizni? Farosatingiz bormi birovni холодильник ini ochib? E, oling kamerachi, bu yoqqa keling, kamera. Bu yoqqa keling, keling, men ushlaman, men ushlaman. Ushlang. Do'stlar, qo'yib qo'ying, брат, buni. Yo'q. E, gapirdi va nihoyat. Do'stlar, брат, nima qilyapsiz? Bo'ldi, operatsiya chiqib keting, kamera tirab qo'ydim. Брат, bo'ldi, chiqib keting. Брат, boring, qo'rqityapsiz, брат. Брат, qo'rqityapsiz. Bizga yarimdor qalampir beryapti. Mana qarang, qalampir, qalampir. Брат, boring, chiqib keting. Брат, boshqa qalampir. Bor, брат, boring. Shuni hozir o'zi ko'chaga tiqib qo'yamiz shuni. Yoping, брат, qoching deb aytdim, qochinglar. Qoching, брат, nima qilyapti do'stlar? Mana buni qarang. Suvimizni ham qo'shyapti. Bu nima bu? Bu yoqqa hozir. Kamera olaylik. Bu suvni ham tashib yubordi. Do'stlar, ketyapti u. Do'stlar, bu qayoqqa ketyapti bu? Bu nima qilyapti? Do'stlar, u ketyapti, va nihoyat. Va nihoyat, do'stlar, biz kutgan keldi. Davron Fayziyevich, do'stlar, 34 yil degan gap ham tushib ketaveradi bu haliginga. To'xtanglar, biz eshikni ochaylik-da. Bu yerdan chiqadimi hozir? Kim qani, hozir mana shu yerda kutamiz. Do'stlar, chiqadimi? Chiqarib yubordi va nihoyat. Bo'ldi, брат, keting. Bo'ldi, qo'rqitdingiz, брат, zo'rsiz, брат. Keting, брат, bo'ldi, iltimos, keting, брат, bo'ldi. Tushunishlar uchun do'stlar, biz shom tushyapti. Odam ko'rsatib odam deyapti. Odam bo'lgandan keyin odam bo'ladi deb, брат. Voy, mana olaylik. Voy, брат, qoching, брат, qoching, брат, bo'ldi. Mana odam qo'rqityapti. Eshikni qulflab oldingiz, operator. Ha, yaxshi. Xo'p, брат, mana buni qarang. Bo'ldi, брат, keting, boring. Ay do'stlar, nima bu? Nima bu klon bu? Do'stlar, xullas endi u biz qayerga bordik вообще-то. Endi biz u hozir xarita bergan ketgan. Ket, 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 ket. Tezlashaylik, o'zi qorong'i tushyapti, qani soat? Soat mana tushunishlar uchun mana soat o'zi 7:38. Albatta o'tamiz. Zayt hozir do'stlar, hozir video bizga like bosib qo'yinglar. Shunaqa ekstremal videomiz uchun albatta. Darknet 5-qismida holat etgan bo'lsalaring, nechta like deymiz? 500. 500 ta. Yo'q, 500 ta ko'p demaydi. Sizlarni qiynab qo'ymagan holatda 250 ta like, 250 ta likedan keyin nechinchi qismni chiqaramiz? 5-qismni chiqaramiz. 5-qismda ham agar tirik qolsak, bu qismda. Lekin брат yomon qilyaptilar, брат. Darknet yomon qilyaptilar lekin. Voy, kamera o'chib qoldi. Unda biz o'zi kirdik, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Hop, xarita, вот mana bizning uyimiz, yana xarita qilib olamiz. Hop, bu yerdan o'tishimiz kerak. Mana bu oraliqdan o'tishimiz kerak. Agar biz oraliqdan o'tganda mana shu joydan o'tardik. Lekin biz u joydan o'tganimiz yo'q. Mana bu normalni ushlab, ikkita qo'lda ushlab, iloji bo'lsa oling, iltimos, operator. Pul so'rayapman, bo'ldi. Aytgancha operatorimiz bo'lsa 5 ming so'mlik operatorlar hazillashdik zo'r. Короче, mana bu yerda hozir mana bu yerda oraliqdan o'tishimiz kerak. Вот mana makka poya bu. Menimcha, chunki mana sariqlar bilan belgilangan, вот mana sariq mana makka poya. Yaxshilab iltimos ko'rsating, bu yoqqa keling. Tezroqlik bo'lsin. Вот mana sizda keyin yur mana вот mana bu yoq mana katta qilib belgilangan. Вот mana bu yerda mana o chekkada molxona bor. Endi ko'rinmaydi sizga, nima deyapsiz? Yonida mana orqa eshik bor mana shu yerda. Balki orqa eshik. To'xtang, molxonani yoniga qilib qo'ygan. Yoki makka poyani yonigami? Tushunish qiyin bo'lyapti. To'g'ri, iltimos so'ra boshlang-da. Mana bu tosh ekan bu. To'xtang. Yangi kovlangan. Yangi kovlanganmi? To'xtang, bu yerda hozir qarang. Balki sopdiydir уже. Shu mana buni qarang, to'xtang. Вот mana, вот mana, вот ketganmiz bu yerdan. И mana bu yerda, bu molxona, mana molxona bu yer. Molxona deb hisoblasak, molxonani yoniga qilingan X. Agar biz bu yerda molxona deb hisoblasak. Molxonani X qilingan. Bu yerda ham kala ko'ramizmi? Mana qarang, mana между прочим, mana betlar oling mana. Вот mana betlar mana qattiq, mana qattiq, mana oyog'ingiz tiqsa cho'kmaydi. A betchi do'stlar mana, mana cho'kyapti уже. Вот mana. Ya, mana buni qarang. Hozir buni qo'yib qo'yamizda. Qani, topib turing. Ha, bo'ldi. Smart emas, bo'ldi do'stlar. Voy. Men tayyor yonimizda ketmon bor. To'xtang, balki u mana bunaqa bo'lib ketdi. Balki ketmon bilan kola buni tayyor qilib ketgandir, balki bizga подсказка qilib. Что-то bu chuqur qo'lingan. Qattiq narsa shuni. Eshityapsizmi? Kimdir gapirdi. Boya mani oling. Boya klon kelmagan. Eshitdim, yana eshitdim. Mana bir, mana eshitdik, eshittirildi. Вот брат. Yana boshqa narsa keldimi? Что-то mana bunaqa narsa bor. Mana qani? Nima bu mana? Ochib ko'raylik. Mana qani? Nima bu mana? Oh, Qanday narsa bu, lekin tuproq emas. Toshmi? Plastmassa, yo plastmassa, plastmassa. Вот hozir biz mana tosh bilan. Yo'q, bu yerda yo'q. Xullas, sizlarni bir qizig'i bizga do'stlar, o'zini chaqiradi, do'stlar, to'g'risi gap, o'zini chaqirgan bas mani ko'rsin, yaxshi oling videoni, iltimos. Sizda ko'rsataymi? Ha, ko'rsin. Xullas do'stlar, mana bu yaxshi, men o'zini chaqirganda juda qo'rqaman, to'g'risi gap. Qandaydir, lekin o'zi yaxshi narsa, lekin men qo'rqaman. Mana bu do'stlar, hozir nechta salom gapirdi, shekilli mana bunaqa qarang. O'zim uchinchi Telefonni vol qilib. Şöyle. Voy mana. Do'stlar, tempo bo'lib purs tugib qo'ymaganda baylab bo'lishi qiyin. Voy mana hozir ochdik. Tushunmadi. Ha, mashina. Bu nima bu? To'xta, men taqib ko'ray. Balki bu qanday la'natlangan narsa, hozir taqsam, hali kinoda ko'rganmiz, bir-bir yuzi qolib ketadigan narsa bor. Balki shu narsadir, lekin do'stlar 100% bu hali qilinmagan bu mana. Yangi ko'milgan. Eski ko'milgan narsa bor-u. Birinchidan mana paket ham haligi chiriydi mana. Вот mana paket yap yangi hali. И paket chirirdi. Buni ham chirmagan даже. Yer ham holi yaxshi. Shunda yer ham hali yaxshi, do'stlar, тем более. Mana nima bu? Yangi qazil, yangi ko'milgan demak bu. Pastda soch. Ya pastda u endi balki o'zi azaldan shu uyda bordir. Lekin do'stlar bu narsa balki u klonlik qilib, balki unda hozir qanday sir bordir. U ham qorbobo bor edi-ku. To'g'ri. Bu ham qorbobo edi, balki bu mana shu qorbobo maskalar bilan taqib, balki barcha mana shu balki qorbobo klonlar bordir. Xullas do'stlar, nima bo'lsa ham endi biz shu narsani topdik. Voy, telaga ketgan. Xullas, do'stlar, endi biz nima bo'lsa ham shu narsani topdik. Topdik endi. Do'stlar, xullas, bu yer ko'rib turganlaringiz mana bunaqa xaritalar bilan juda ham olish o'zi ham vashshe oson bo'lmadi do'stlar. Ko'rib turganlaringiz vashshe mani svet yondi. Svet yondi do'stlar, mana qaranglar. Spechkasini o'chirib qo'ysam bo'ladi. Do'stlar, eng qizig'i hozir mana bu narsa topgan narsalarimizni bu narsalar kerak emas. Bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, mana oling. Xo'p, bizda nima topildi? Ha, bu boshqa narsa ekan, qarang do'stlar, bizda nima topildi? Xo'p, bizda bu birinchi navbatda u bergan narsa bizga xarita, biz va biz do'stlar bu xaritaga jumboq o'zi topdik. Mana shu yerda iltimos mana oling. Bu sal bu yoqqa kelib oling. Sal bu yoqqa kelib oling. Iltimos, kamerasi bo'lashdi. Mana shu yerda. И bizni ikkinchi narsamiz bu bizga do'stlar mana qanaqa massa tashlab ketdi. Bu orqasi ham mana просто mana bunaqa rezinka narsa. Faqat plastmassa mana. Demak, do'stlar, bu ikkinchi narsamiz bu xarita. Va bu xaritada qanaqadir jumboqlar bor. Balki mana bunday qilsa bu yerda harflar ko'rinadi. Yo'q, ko'rinmayapti. Xullas do'stlar, biz bu narsani olib qo'yamiz. Endi biz mana urganimga loyib qo'ygan qo'lim. Xullas do'stlar, endi biz bu narsani 5-qismda endi podkastga topib olamiz. 5-qism bo'layotganimizdek 250 ta laykdan keyin chiqadi. Uni do'stlar 5-qismda ko'rishguncha xayr.